assalomu alaykum hurmatli obunachilar bu videoyimiz jiguli avtomobilining xuddi shunday prujinasi uchun bir qiziqarli bir qiziq narsalar qilishgan ekan usta akalarimiz op ko'rib turganingizdek prujinaga хоdavoy rezina ko'proq damas jiguli qaysidir qanday avtomobilning ходовой rezinalar bo'lsa ko'proq ana o'shandan xuddi bir orasiga o'tkazib o'tirib qolmaydigan holatda tayyorlashibdi <coughs> hatiqata bizda aytgandek hech qanday chiqindiga ketib qolmaydi hamma narsadan unumli deganda degandayman ko'rganingizdek barcha re turlari bor bu ozgina yonga surilibdiyu lekin bu ko'rganingizdek prujinaga полный reinka kiyilgan bu rezinka mo'ljalimda pastga o'tirib qolishini oldini oladi avtomobilnirezinkani agar siz ham shundoq qo'yiborsagiz adashmagan bo'layotgan bo'lsam bu avtomobil o'tirib qolishdan ancha asraydi prujina sinib qolavermaydi aziz obunachilarga расxod qilish kerak bo'lmaydigan holatlar bo'lsa xuddi shunaqa eski rezinkalarni ham qo'yib olsa bo'larekan avtomobilni orqasi o'tirib qolgan paytda yukda o'tirib qolgan paytlarda mana ko'rganingizdek qilsangiz bo'ladi sog' bo'ling aziz obunachilar bizni kuzatishdi davom eting